Hozirgida yozning jazirama issiq kunlarda ko'p terlash natijasida inson tanasi katta miqdorda suyuqlik yo'qotadi. Bunday paytda organizmning suv balansini kerakli ichimliklar bilan tiklash juda muhim. Yoz chillasida kuniga o'rtacha qancha suv ichish lozim? Mutaxassisning aytishicha, yosh o'tgan sayin organizmda suv tanqisligini his qilish qiyinlashadi. Bu esa yurak xurujiga olib kelishi mumkin. Xo'sh, bu borada mutaxassis qanday tavsiyalar beradi? Muxbirimiz Siroya Otayeva lavhasida batafsil tanishishingiz mumkin. Yozning issiq kunlarida sog'lom inson o'rtacha 2-3 litr suv ichishi kerak bo'ladi. Ayniqsa bunday ob-havoda eng yaxshi ichimlik toza suvdir. Biz bilamiz, aynan kun issiq bo'lishi munosabati bilan ko'p terlash, ya'ni ko'p terlashda biz ko'p suv yo'qotamiz va shu bilan birgalikda organizmda modda almashinuvi uchun zarur bo'lgan kerakli mineral elementlarni ham yo'qotishga olib keladi. Bunday holat albatta ko'proq yosh bolalarda, surunkali kasali bor qari insonlarimizda salbiy oqibatlariga olib kelish ehtimoldan xoli emas. Asosiy organizmni suvdan iborat ekan, biz masalan aytaylik boshqa kunlari, aytaylik bu anomal issiq bo'lmagan vaqtda o'rtacha me'yor bu 1,5-2 litr deb belgilaydigan bo'lsak, bu anomal issiq vaqtda ushbu miqdorni yana ham ko'paytirishga to'g'ri keladi. Qahvani xush ko'ruvchilar kuchli jazirama payti bu ichimlikdan voz kechishlari yaxshiroq, chunki u chanqoqni bosmaydi, aksincha tarkibidagi kofein qon bosimini oshirib, tanani suvsizlantiradi. Jazirama issiq ob-havo sharoitida muzdek suv, muzqaymoq yoki haddan ziyod sovuq mahsulotlar iste'mol qilish ichki a'zolar shamollashiga olib kelishi mumkin. İçadigan suyuqligingizdan haddan tashqari sovuq holda ichish sizni oshqozon ichak yo'lingizdagi harorat bir-biriga mos kelmasligi albatta bu ham o'z navbatda salbiy oqibatlarga olib keladi. Undan tashqari konditsionerlar bor, ularni ham haroratini masalan tashqarida 45 gradus, men 16 gradusda yoki bo'lmasa men 20 gradusda o'tiraman deyish bu ham to'g'ri kelmaydi. Yurak qon tomir buyrak xastaligidan aziyat chekuvchi insonlarga esa ko'p suv ichish tavsiya etilmaydi. Bunday bemorlar shifokor nazorati ostida suyuqlik iste'mol qilishlari lozim bo'ladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, suvsizlanishning belgisi charchoq, lohaslik va bosh og'rig'idir. Suyuqlikni ko'proq ertalab va kechqurun, chunki organizmdagi to'qimalardagi hujayralar suvga bo'lgan ehtiyoji va suvga bo'lgan ehtiyoj oqibatida o'zida ko'p suyuqlik ushlab qolishi aynan kunni ertalabki va kechqurun vaqtlariga to'g'ri keladi. To'g'ri, kun davomida endi kun issiq suyuqlik ichiladi. Lekin suyuqlikni kun davomida chanqab turgan odamga birdaniga ko'p miqdorda suv ichishi, qolibursa bu ichayotgan suvni, iste'mol qilayotgan suvni haroratiga e'tibor qaratish kerak. Yozda oziq-ovqat mahsulotlari va ichimliklar tarkibi tez buzilishini e'tiborga olsak, bozorlarda, katta yo'l chetlarida sotiladigan qo'lbola va yaroqlilik muddati o'tgan ichimliklarni ichish salomatlik uchun xavfli. Shuningdek, imkon qadar qadoqlangan sharbatlar, shirin gazli ichimliklarni taomnomadan chiqarib tashlash lozim, sababi ular tarkibidagi ko'p miqdordagi shakar va konservantlar chanqoqni yanada kuchaytiradi. Suraya Otayeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.